Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, futbol sevar do'stlar. Yana bir bor sizlar bilan diydor ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman. Har doimgidek O'zbekiston, Osiyo va dunyoda ro'y berayotgan eng qiziqarli va muhim xabarlar bilan Kamina Muhammadjon Zafar Bimronbek kanalida o'z faoliyatini davom ettiradi. Qadrli do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, voqealar rivojini biz bilan kuzatishda davom eting. Bugun ham e'tiboringizga bir-biridan ajoyib, muhim, dolzarb xabarlarni havola etaman. Qadrli do'stlar, avvalambor kirib kelayotgan butun musulmonlar ayyomi, ya'niki Qurbon hayit bayrami bilan barchangizni tabriklayman. Nafaqat sizni, oila a'zolaringizni ushbu ulug' ayyom kuni muborak bo'lishini tilab, sizlarga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, omonlik qilgan gunohlarimizni Yaratgan Egam kechirishini so'rab qolaman. Qadrli do'stlar, balki nasib etsa yana bir bor video ko'rinish berib tabriklab qolishim mumkin. Agar mabodo tabriklamasam, oldindan tabrigimni qabul qilasiz degan umiddaman. Demak, qadrli do'stlar, tayyor bo'lsangiz, Kamina men Muhammadjon bugun yana ajoyib xabarlarni e'tiboringizga havola etaman. Har doimgidek bizga meni qo'llab-quvvatlash uchun shunchaki like tugmachasini bosib, kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Eng qiziqarli xabarlarni imkon darajasida haftada bir marta jamlab e'tiboringizga taqdim etaman. Xo'sh, qadrli do'stlar, tayyor bo'lsangiz boshladik. Xo'sh, nimalardan boshlaymiz? Avvalambor, qadrli do'stlar, O'zbekiston milliy terma jamoasi haqida gapirmoqchiman. Ya'niki xabaringiz bor, kuni kecha O'zbekiston milliy terma jamoasi AQShga parvoz qiladigan samolyot taqdimoti bo'lib o'tdi. Hammani ekranlaringizda ham tomosha qilishingiz mumkin. Juda ham ajoyib Boeing samolyoti tayyorlandi. Ya'niki O'zbekiston milliy terma jamoasi ushbu samolyot bilan AQShga parvoz qiladi. Bu borada milliy terma jamoamizga va umuman terma jamoamiz bilan birga AQSh safariga uchadigan vakillarimizga, yurtdoshlarimizga safarlari bexatar bo'lsin, parvozlari xayrli bo'lishini tilab qolamiz. Demak, Fabio Cannavaro bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra, Jahon chempionatiga 30 nafar futbolchi bilan rasman yo'l olmoqda. Ya'niki katta ehtimol bilan 30 nafar futbolchidan 4 tasi qanaqadir sabablar bilan AQShdan O'zbekistonimizga, vatanimizga qaytishi mumkin, lekin hozir emas. Bizdagi ma'lumotlar shuni ko'rsatmoqdaki, Fabio Cannavaro har ehtimolga qarshi zaxira futbolchilarni ko'proq olgan, chunki xabaringiz bor, 1-iyunda Kanada terma jamoasiga qarshi, bir haftadan so'ng Niderlandiya terma jamoalariga qarshi rasmiy o'rtoqlik o'yinlarida ishtirok etadi. Shuning uchun Fabio Cannavaro 30 nafar futbolchi bilan AQShga parvoz qiladi degan xabarlar bor. Qadrli do'stlar, bilasiz, barcha milliy terma jamoalar, ya'ni Jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritgan terma jamoalar o'sha qaydnomalarni e'lon qilmoqda. Jahon chempionatida qaysi futbolchilar, nechta futbolchi borishini, lekin hozirda O'zbekiston milliy terma jamoasi buni rasman e'lon qilmadi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, 1-iyun kuni Fabio Cannavaro tomonidan, ya'niki Jahon chempionati mundialda ishtirok etadigan futbolchilar soni, ya'niki qaydnoma e'lon qilinadi. Demak, kutamiz, hech narsaga shoshmaymiz. Nafaqat O'zbekiston milliy terma jamoasi, boshqa terma jamoalar ham hali rasman qaydnomani e'lon qilmadi. Xususan Argentina terma jamoasi, Eron terma jamoasi va yana boshqa terma jamoalar hali mundialda ishtirok etadigan futbolchilar qaydnomasini e'lon qilmadi. Barchasiga vaqt oliy hakam. Qachon e'lon qilsa ham eng asosiysi terma jamoamiz uchun manfaatli bo'lsa bo'ldi. Va qadrli do'stlar, ikkinchi xabarni e'tiboringizga havola etaman. O'zbekiston milliy terma jamoa a'zosi va mundial qaydnomasiga, ya'niki AQShga parvoz qilishi, AQShga borishi, milliy terma jamoa bilan Jahon chempionatida ishtirok etishi aniq bo'lgan, Iroq chempionatining eng kuchli to'purariga aylangan Sherzod Temirov Iroq chempionati Arbil klubidan rasman ketdi. Buni u o'zini ijtimoiy tarmog'i, ya'niki Instagramida e'lon qildiki, barcha Arbil futbol klubi muxlislariga o'z minnatdorchiligini bildirib, xayrlashuv maktubini muxlislarga yo'lladi. Xabaringiz bor, Sherzod Temirov Iroq chempionatida umumiy hisobda 34 ta o'yinda maydonga tushib, 29 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi va Iroq chempionatining eng kuchli to'purariga aylanib, tarix zarvaraqlarida o'chmaydigan o'zbekistonlik futbolchi bo'lib qoldi.
Qadrli do'stlar, ma'lumotlar shuni ko'rsatmoqdaki, xo'sh, Sherzod Temirov endi Iroq chempionatidan keyin qayerga boradi? Jahon chempionati yakunlangandan keyin deyilmoqda. Balki terma jamoamiz muvaffaqiyatli ishtirok etsa, Sherzod Temirovga boshqa Yevropa jamoalari yoki Osiyo jamoalari qiziqish bildirishi mumkin, lekin katta ehtimol bilan u Toshkentning Paxtakor klubi bilan shartnoma imzolashi kutilmoqda. Voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz. Va qadrli do'stlar, bir xabarni e'tiboringizga keyinroq e'lon qilmoqchiman. Hozir keling boshqa xabarlarga to'xtalamiz. Ya'niki dunyoning eng kuchli futbolchisi deymizmi yoki eng qimmat futbolchisi deymizmi, Saudiya Arabistonida o'z faoliyatini davom ettirayotgan Cristiano Ronaldo butun dunyo miqyosida eng ko'p maosh oluvchi futbolchi va sportchi namuniya asosida, ya'ni reytingda birinchi o'rinni egalladi. U 2001 yil mobaynida bitta mavsumda 300 million dollardan ko'proq daromad topgan. Reklama, umuman Al Nassr klubini beradigan oylik maoshlari va yana boshqa qanaqadir kompaniyalar bilan hamkorlik qilib, hozirda Cristiano Ronaldo eng ko'p maosh oluvchi futbolchilar reytingida qayd etilgan va keyingi o'rinlarni Lionel Messi ham keyingi o'rinda qayd etilgan. Shunchaki albatta hali ham Cristiano Ronaldoni imkoniyatiga, texnikasiga, umuman formasiga shubha bilan qaraydigan muxlislarga shuni aytmoqchimanki, Portugaliya terma jamoasi bilan Cristiano Ronaldo mundialga boradi. Portugaliya terma jamoasi to'g'ri kuchli bo'lmasligi mumkin, lekin Cristiano Ronaldo ularga motivatsiya bera oladi. Tirik afsona bor ularda desam, ba'zi bir futbol muxlislari shunday aytmoqdaki, Ronaldo hech narsa qila olmaydi, Ronaldo singan, Ronaldo oldingidaqa imkoniyati yo'q deyishmoqda. Endi bilmadim, Al Nassr klubi meni fikrimcha ahmoq, klub rahbariyati ahmoq emas, chunki Cristiano Ronaldo to'g'ri obro'si bo'lishi mumkin. Bir paytlar biz uzoq tarixga qaramoqchiman. Bilasiz, Rivaldo bunyodkorga kelgan. Rivaldo ham manfaatli bo'lgani uchun Toshkentning bunyodkor klubi olib kelgan. Ya'niki foyda bo'lgan. Cristiano Ronaldo ham xuddi shunday. Aytmoqchimanki, Portugaliya terma jamoasida Cristiano Ronaldo hali formasini yo'qotmadi. Portugaliya bilan yaxshi o'yin ko'rsatadi. Agar Al Nassr singari Portugaliya milliy terma jamoasi futbolchilari bilan ham kelisha olsa. Mayli qadrli do'stlar, bu borada biz Cristiano Ronaldoga omad tilaymiz, omadini bersin. Nasib etsa, albatta Osiyo futboliga, dunyo futboliga o'zini yaxshi nomini qoldirib ketadi. Men xursand bo'ladiganim va bizni davrimizda yashab kelayotgan futbolchilarni xursand bo'ladigan bitta jihati bor. Hozir biz ayni paytda, ayni vaqtlarda, ayni davrda Cristiano Ronaldo zamonida yashab, bitta havodan, bitta siyosiy vaziyatda birga yashamoqdamiz. Bu vaqtlar kelib biz vafot etganimizdan keyin ham tarix zarvaraqlarida albatta yoziladi. Nimaga? Chunki bilasiz, Maradona, Zayniddin, Zidan yoki bo'lmasa Pele davrida, qadrli do'stlar, o'sha paytda yashagan muxlislar, o'sha paytda o'sha bilan birga bo'lgan shaxslar ham albatta boshqacha e'tibor bilan qaratilgan. Chunki tirik afsona bilan bitta davrda yashash menimcha bu albatta hammaga ham nasib etavermaydi. Har bitta davrning o'zini mashhur afsonasi bo'ladi. Shunday ekan, Cristiano Ronaldo mana bizga nasib etgan ekan, qadrli do'stlar, Osiyo qit'asidan aynan Portugaliya bilan tushasan, balki bu mundial Cristiano Ronaldo uchun eng so'nggisi ham bo'lishi mumkin. Chunki bilasiz, yoshi o'tmoqda, Portugaliya terma jamoasi garchi keyingi 4 yildan keyin, misol uchun 2030-yilgi jahon chempionati katta ehtimol bilan Saudiya Arabistonida bo'lishi kutilmoqda, mezbonlik berilgan deyilgan. Agar vaziyatlar o'zgarib ketmasa, garchi Ronaldoni taklif qilsa ham Ronaldo futbolchilik faoliyatini tugatishi mumkin. Shunday ekan, biz tirik afsona bilan nasib etsa mana shu mundialda o'ynaymiz va Portugaliyani imkon darajasida terma jamoamiz Fabio Cannavaro shogirdlari mag'lub etishiga ishonamiz. Men bitta narsani aytaman, qadrli do'stlar. O'zimizdan bir kattakon, kuchli yoki zvezda, yulduz terma jamoa yasab olmaymiz, lekin Portugaliya bilan o'ynashga kuchimiz yetadi. Kamida durang o'ynasak ham men roziman. Va qadrli do'stlar, o'tgan safargi bitta video roligimda shunday xabarni aytdimki, ya'niki o'yindan oldin o'zimni shaxsiy fikrimni futbol tahlilchisi sifatida, birinchi o'yinda biz Kolumbiya terma jamoasi bilan durang o'ynaymiz, Portugaliya bilan durang o'ynab, Kongo Demokratik Respublika terma jamoasini mag'lubiyatga uchratamiz desam, juda ko'p
Men hayronman, asosan o'zbekistonlik futbol muxlislari meni gaplarim ustidan kulishyapti. O'zbekistonning unaqa bo'lishiga hali ancha bor. 2050-yilni tasavvur qilyapsan, 2055ni yoki unaqa O'zbekistonda bunaqa kuch-qudrat yo'q deyilmoqda. Qadrli do'stlar, iltimos qilib qolaman, ona vatanda mana shunday tinchlik, xotirjamlikda yashayapmizmi? Biz nimaga o'zimizni vatandoshlarga ishonch bildira olmayapmiz? Xo'p, keling bitta narsani aytaman. Bunaqa narsa bo'lmasin. Yomon bo'lgan taqdirda ham, qadrli do'stlar, keling mana shu terma jamoaga ishonch bildiraylik. Garchi aytaylik, qo'pol qilib gapirganda, uchala o'yinda ham mag'lubiyatga uchrasak ham, lekin mundial yo'llanmasini qo'lga kiritdik, to'g'rimi? Shunday ekan, qadrli do'stlar, mana shu 34 yil deganda bu debutant terma jamoa sifatida terma jamoamiz ishtirok etmoqda. Shunday ekan, birinchi o'yinda qanaqa ishtirok etishimizdan qat'iy nazar, albatta terma jamoamizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Shaxsan terma jamoa ustozi Fabio Cannavaro ham shunday aytdi. Men natijaga kafolat bermayman, lekin imkoniyatim boricha mana shu terma jamoa bilan yaxshi natija qayd etishga ishonaman dedi. Chunki bizni raqiblarimiz anoyi raqiblar emas, qadrli do'stlar. Kolumbiya, Portugaliya, Kongo Demokratik Respublika terma jamoalar. Shunday ekan, terma jamoamizga iltimos qilaman, negativ fikrlarni yozmaylik, faqat pozitiv ishonch bildiraylik, ishonamiz. Bu terma jamoa yaxshi natija qayd etadi. Shaxsan men qanaqa natija qayd etishdan qat'iy nazar terma jamoamizdan mamnun bo'laman, chunki ularga ishonmoqdamiz. O'zbekiston bayrog'ini AQShda mana shunday 48 ta terma jamoa bu o'yinni nafaqat 48 ta butun dunyo tomosha qiladi. Balki mana shu o'yindan bizni yana boshqa futbolchilarimiz katta terma jamoa bozorlariga, klublar bozorlariga chiqishi mumkin. Demak, qadrli do'stlar, iltimos qilaman, terma jamoamiz hali mundialga bormasdan, o'yin o'tkazmasdan oldin har xil negativ fikrlarni bildirmasangiz yaxshi bo'ladi. Chunki biz oldindan yaxshi niyat qilib terma jamoamizni qo'llab-quvvatlasak, albatta yaxshi natijaga erishamiz. Va qadrli do'stlar, Lionel Messi haqida mendan so'rashadi. Bilaman, Lionel Messining muxlislari bor. Lionel Messini har bitta inson hurmat qiladi. Shaxsan men ham hurmat qilaman. Lionel Messi jahon chempionatiga boradimi degan savolga, shaxsan Lionel Messini o'zi jamoa rahbariyatiga, Argentina futbol federatsiyasiga terma jamoa bilan mundialga borishini allaqachon aytgan. Lekin hali bilasiz, Argentina terma jamoasi qaydnomani e'lon qilmadi. Va klub terma jamoa rahbariyati albatta Lionel Messi mundialga boradi degan fikrlarni aytmoqda, lekin ayrim manbalarda Lionel Messi mundialga olib ketilmaydi degan gaplar ham yuribdi. Lekin albatta katta ehtimol bilan Argentina, meni shaxsiy fikrim bo'yicha Argentina terma jamoasi, qadrli do'stlar, albatta Messini jahon chempionatiga olib boradi. Nima uchun? Chunki bilasiz, Cristiano Ronaldo so'nggi mundial deb bormoqda va Neymar Junior ham ko'z yoshlar qilib, bir amallab Carlo Ancelottini e'tiboriga tushdi. U ham mundialga boradi, hamma shartlarga ko'nib. Endi Lionel Messi ham ushbu mundialda, so'nggi mundialda qatnashmasa, menimcha mundial jahon chempionatini eng qizg'in pallasi biroz pastga tushib ketadi. Shunday ekan, men ishonmoqdaman, albatta Argentina safida Lionel Messi ko'rinish beradi va terma jamoa bilan AQShga uchadi. Bu borada albatta kuzatamiz, Messiga omad tilaymiz, umid qilamiz, balki qaysidir vaziyatlarda biz O'zbekiston milliy terma jamoasi Argentina bilan ro'baro kelib qolishi mumkin. Yaxshi niyat, yarim davlat, yarim mol deyishadi-ku. Xullas, shunaqa maqollar bor. Shunday ekan, yaxshi niyat qilamiz. Albatta O'zbekiston milliy terma jamoasi umid qilamiz Argentina bilan o'ynashgacha yetib boradi. Va qadrli do'stlar, boshqa xabarlarga e'tibor qaratadigan bo'lsam, bilasiz, ko'k anor ranglilar futbolchisi, yaqin tarixga aylangan Andres Iniesta yana Osiyo jamoalariga qaytdi. Bu safar albatta u futbolchi bo'lib emas, aksincha, qadrli do'stlar, murabbiy sifatida o'z faoliyatini boshlaydi. Andres Iniesta Birlashgan Arab Amirligi chempionatiga, ya'niki Gulf United jamoasi bosh murabbiy sifatida o'z faoliyatini davom ettiradi. Oldinroq u Yaponiya Vissel Kobe klubida o'ynadi, Birlashgan Arab Amirligining Emirates klubida va endi Gulf United jamoasida faoliyatini davom ettiradi.
Va qadrli do'stlar, mavzuni yakunlab qo'ymoqchiman. Xabaringiz bor, Yaponiya terma jamoasi U17 Osiyo chempioni bo'ldi. Kuni kecha ular Saudiya Arabistoni mamlakati mezbonlik qilayotgan Osiyo Kubogi va Jahon chempionati yo'llanmasini berish o'yinida Xitoy jamoasi bilan finalga chiqdi va Xitoy jamoasini 3-2 hisobida mag'lubiyatga uchratib, yaqqol chempionlikni qo'lga kiritdi. Ular O'zbekiston milliy terma jamoasini musobaqadan chiqarib yuborishgan edi. Va qadrli do'stlar, endi yana bir muhim mavzuga qaratmoqchiman e'tiboringizni. Ya'niki qadrli do'stlar, mavzuni yana Manchester Cityga qarataman. O'tgan safar Manchester City bosh murabbiyi Pep Gvardiola va Abduqodir Husanov haqida gapirsam, qadrli do'stlar, bitta obunachimiz yozibdi, juda ham qiziqda. O'zi umuman negativ fikrlarga unchalik e'tibor qaratmayman. Shunday yozibdiki, bizga Abduqodirning nima keragi bor? Bizga Pep Gvardiola, bizga Manchester Cityning nima keragi bor deyilyapti. Ular o'zi umuman futbolga qiziqadimi, yo'qmi? Menimcha futbolga qiziqmaydi, faqat haligi nima deydi, bir trend deydi-ku, bir mashhur bo'lib ketgan mavzular bo'lsa, o'sha paytda futbolni ko'rib tomosha qilishadi. Pep Gvardiola 10 yillik faoliyatidan so'ng Manchester Cityni rasman tark etishi oydinlashdi. Ya'niki u endi Angliya Premyer Ligasidan, ya'niki Manchester klubidan ketishi aniq bo'ldi. Yozda Pep Gvardiola Manchester City bilan faoliyatini tugatadi, qadrli do'stlar. Shu vaqt mobaynida Gvardiola 10 yillik faoliyati davomida 20 ta sovrin yutib, yaqqol rekordchi murabbiylar qatoriga kirdi. Aytmoqchimanki, albatta Abduqodir Husanov ham Manchester Cityda Pep Gvardiola bilan birgalikda juda yaxshi mavsumni o'tkazmoqda. Ko'z tegmasin, mana shunday davom etsin. Endi Pep Gvardiola qaysi klubga ketadi degan savolga aniq unga variant Saudiya Arabistonining Al Nasr klubi o'z safiga qo'shib olib, ya'niki bosh murabbiy sifatida jamoada ko'rmoqchi. Voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz. Qadrli do'stlar, Transfer Market portali futbolchilarning yangilangan reytingini e'lon qildi. Unga ko'ra, Turkiya chempionatida to'p surayotgan Abbosbek Fayzullayev, Eldor Shomurodovning narxlari 7 milliondan albatta tushmagan, o'sha narxlar o'zgarishsiz qolgan. Husniddin Aliqulovning narxi 1,5 million yevrodan 1,2 million yevroga qisqartirilgan, ya'ni arzonlagan futbolchimiz. Va Eldor Shomurodov, Abbosbek Fayzullayev Beshikshahar klubi bilan Yevropa Konferensiyalar Ligasida ham ishtirok etadi. Va qadrli do'stlar, O'zbekiston milliy terma jamoasidan va umuman jahon chempionatidan uzoqlashmagan holatda bir xabarni mamnuniyat bilan deymanmi yoki xafa bo'libmi e'lon qilmoqchiman. O'zbekiston milliy terma jamoasining 3-raqibi Kongo Demokratik Respublika terma jamoasi katta ehtimol bilan, qadrli do'stlar, jahon chempionatidan chetlatilishi mumkin. Nima uchun deysizmi? Bilasiz, Kongoda va Uganda davlatlarida, ya'niki Afrika qit'asida Ebola virusi juda kuchli tarqalganligi sababli AQSh hukumati mana shu futbol bo'yicha ijroiya qo'mita rahbari Andrew Julia shuni e'lon qildiki, Kongo Demokratik Respublika terma jamoasi 21 kun umuman futbolchilar va murabbiylar shtabi, umuman AQShga keladigan shtab dedi. 21 kun karantinga o'tib, karantinda turib va undan keyin AQShga kelishi kerak. Biz Kongo Demokratik hukumatini ogohlantirdik. Aks holda biz Kongo Demokratik Respublika terma jamoasini AQShga kiritmaymiz. Biz uchun xalqimizni, umuman AQShni har qanday xavf xatardan ehtiyot qilishimiz, asrashimiz kerak dedi. Bu juda ham qiyin vaziyat, qadrli do'stlar. Bilasiz, o'zi oz fursatlardan so'ng jahon chempionati boshlanadi. Kongo terma jamoasida hozir juda qiyin vaziyat. Xo'sh, agar Kongo terma jamoasi jahon chempionatiga bormasa nima bo'ladi? Mana shu savollar juda qiziqtirmoqda. Avvaliga Eron, endi Kongo. Ochig'i hayronman. Endi qadrli do'stlar, Kongo Demokratik Respublika terma jamoasi oldida ham mana bunday sinovlar bor. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? AQSh hukumati rostdan Kongo Demokratik Respublika terma jamoasini AQShga kirgizadimi yoki yo'qmi? Mendagi ma'lumotlar shuni ko'rsatyaptiki, aslida qur'a tashlash natijasidan so'ng Kongo Demokratik Respublika terma jamoasi 2 ta o'yinini AQShda o'tkazish kerak va bitta o'yinini Meksikada o'tkazish kerak. Demak, AQShga kiritilmasa, o'z-o'zidan Meksikaga ham
kiritilmaydi. Mayli, biz Kongo demokratik terma jamoasiga albatta hech qanaqa virus bo'lmasdan o'sha AQShga kirib mundialda ishtirok etishlarini tilab qolgan bo'laman. Hamma o'z kuchi bilan mundialga, o'z kuchi bilan biror bir narsaga erishdimi, albatta uni rohatini ko'rib, o'sha narsa bilan oxirigacha borishga haqli deb o'ylayman. Bu borada bizni garchi raqibimiz bo'lsa ham Kongo Demokratik Respublika terma jamoasiga omadlar tilab qolaman. Umid qilamiz mundialda biz Kolumbiya, Portugaliya va Kongo bilan albatta o'yinlarimizni o'tkazamiz. Qadrli do'stlar, hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat. Albatta uzr, 20 daqiqadan ko'proq bo'lib ketdi, chunki barcha xabarlarni e'tiboringizga havola etdim. Bu xabarda tashlab ikkinchisini aytib ketsam, nimagadir o'zimni ko'nglim ham joyiga tushmaydi. Shuning uchun ko'proq gapirgan bo'lsam, buning uchun uzr so'rayman. Sizlarga kerakli ma'lumotlarni haftada bir marta qilib jamlab taqdim etdim. Qadrli do'stlar, xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Albatta kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, fikr mulohazalaringizni yozib, albatta umid qilaman negativ fikrlar bo'lmaydi. Beay Parvardigor fikrlaringizni izohlar bo'limiga yozib, shu videoyimiz ko'proq tomosha qilinishi uchun bittadan like tugmachasini bosib qo'ying. Sizdan bag'oyat minnatdor bo'lamiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Biz yana gaplashamiz. O'zbekiston milliy terma jamoasidan Fabio Cannavarodan uzoqlashmaymiz. Endi bundan buyog'i futbol bayramlari boshlanmoqda, qadrli do'stlar. Voqealar rivojini biz bilan kuzatishda davom eting va shu borada qo'shni mamlakatlardan kuzatayotgan aka-ukalarimizga ham o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. Xususan Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmanistondan kuzatayotgan futbol ixlosmandlariga barchangizga rahmat. Yana bir bor qadrli do'stlar, so'zimning oxirida Xalqaro musulmonlar ayyomi Qurbon hayiti barchangizga muborak bo'lishini tilab qolaman. Biz yana gaplashamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Yaxshi kunlarda, xursandchilik, g'alabali kunlarda, chiroyli futbol bayramlarida diydor ko'rishish nasib etsin. O'zingizni ehtiyot qiling. Salomat bo'ling.